Kabirde yarım saat yatmakçımın, kibrim sindiriş maksadı da şu kançalik doğru. Sigirini vertolyotta kotarsayız bari uçup gitmeydi. Degi de men degen fikri var insan, lahat getirseyiz hem, o'lik bilen billa qo'shib ko'mvarsangiz ham o'sha manligicha qoladi. Odam birinchi men degan narsani yo'qotish kerak. Men. Ko, o'shani yo'qotish kerak. Mu'minlar hamma deydi. Azizlar u deydi. Alloh taboraka va taolo aziz qilganlar u deydi. Alloh ne aytadi? Mu'minlar barcha jamiyat deydi. Süleyman Baqırğani aytadılar. Hakim ata nomi bilan mashhurdurlar. Zangi buvamni pirlari. Hamma yaxshi biz yomon. Hamma bug'doy biz somon. Gaplarni qarang. Hamma yaxshimiz, hamma yaxshimiz, biz yomonmiz. Hamma bug'doymiz, biz somonmiz. Mana unaqangi kayfiyatni, mana unaqangi e'tiqodni, mana unaqangi fikrni hosil qilish kerak. Yarım saat yotasmi qabrda, bir kun yotib qolasmi, uni farqi yo'q. Meni qaynotam va qaynonam eski narsalarga ishonishadi va har xil marosimlar ham bor deb bo'yningga olasan deb aytishadi deb shunaqa gaplarni. Muhtaram azizlar, shu bo'yniga oldi, bo'yniga qo'ydi, u shariatni gapi emas u. Bo'yniga oldi, bo'yniga qo'ydi, u shariatni gapi emas. Shariatimizda, dinimizda Allohga iymon keltirish, payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'llaridan yurish, ota-onani xizmatini qilish, aka-uka opa-singil bilan yaxshi bo'lish, yolg'on gapirmaslik, birovni haqini yemaslik. Boshqa gap yo'q, boshqa narsani bo'yniga olmaydi. سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال ليسوا بشيء قالوا يا رسول الله إنهم يحدثوننا أحيانا يكون حقا فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك كلمة من الحق فيخطفها الجني فيقر إلى أذن وليه فيخلط معها مئة كذبة رأس مشغوره Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kahıllarını soruştu, falbullarını soruştu. Hazreti Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlar hiç nerse emez dediler. Leysu bi şeyin. Bunlarını birertesi hiç nerse emez. Deseler saval verişti. Ey Allah'ın Resulü ha bunlar bizge eytiyetken geplerde ahyan ahyanda itibar edigen geplerde hakikat var ki. Bazı gaplari to'g'ri chiqib qoladi-ku, haqiqat chiqib qoladi-ku. Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Aslida bu gaplar haqiqatdan olingan bo'lib, jinlar uni shaytonlardan eshitib oladilar va uni olib kelib egalarini quloqlarga quyadilar. Egalari esa o'zlaridan 100 yolg'onni qo'shib gapiradilar. Ya'ni oxir zamon payg'ambari, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam polbinlikni prinsiplarini aytib beryaptilar. Jinlarmish osmonda eshitib olar ekan gaplarni. Shuni olib tushib egasini qulog'iga quyar ekan. Egasi bilan jinlar ikkovi espi. Ikkovi hamkor. Ano arida kelardi ushlab olib kelib berib turadi, qo'ylar so'yib, bu unga xabarlar olib kelib berib turadi. Uni rashvat qilish uchun u qo'y so'yib qonlab turadi u. Va birodarlar, bular hammasi bo'lmagur bir nodonlik bu. Bunaqa gap yo'q, bunaqa gaplar. Shuning uchun biz aytamizki, ya Qur'onni o'qigin, tahoratni olgin, namozingni o'qigin, hech narsani bo'yningga olmagin. Bu yerda shunaqa bir fikr yozilgan, maktub kelgan. Falonchi domlani tahorat haqidagi videosini ko'rdim deb boshlanadi xat. Birodarlar, bitta iltimos bor. Mana shu Allohning baytiga kirib kelganingizda
Falancı damla, tügüncü damla nima deysiz degan fikrni tashlang. Umuman hayotda ham ishlatmang. Falancı damlaga nima deysiz? Tugunchigacha degan gapni yig'ishtiring. Bu mo'minga xos emas. Erkakligiga mos emas bu. Bu eşeğinin işi bu. Odamlarni o'zingchi, menda o'zing kimsan? Sen so'rayotgan odam kim unga baho beradi? Uni qo'y, natijasini eshit. Natijasi fitna-ku? Urush-ku, g'azab-ku? Hazret Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet yetediler. Fitne, fitne. Uhulab yotken ilandır. Allah'ın laneti olsun onu kozgatken ya. Bitti gapin bilen fitne çıkıp etmeydi mi? Bunu oynaş gerek. Ya ben bunu nezarda tuturdum, bunu yok yok koy birader. Dedi, eytemiz ki Allah'ını, Resulullah'ın yolunu sonra. Kitaplarını ayet, falan kitabını bir ayeti verin, tügünge malumatlardan bir ayeti verin, de, bunu kıdırayla kursan bolemiz. Palancı tügünçü deme. Başka buna kıyafetlerini okumayız, şu ahirgisi, aldın hemen etkenimiz. 2013 yılda bir vakıya bugün idi. O şapayetine adetine göre, hacge baradigen vatandaşlarımız, birinci barım Medine-i Münevvere'ye barıp konarıdık. Ucayda Şitork'un ziyarete türüp, ondankigin Mekke-i Mukarreme'ye gelerdik. Bana şu bilen, hac ta ahirge yetkünce Mekke'de olup, ana şu Mekke'den kegin Cidde'ye gelip, Cidde'den vatanga uçup gelerdik. Bunu kopçilik bilen. Olas, şükürlerini biri de. Bunu yetken galet. Qo'qondan 45 yil, 46 yil temir yo'l tizimida ishlagan bir otaxonni olib borishadi. O'sha paytda ma'lumingizki, nihoyatda navbat ko'p, hajga borish nihoyatda mashaqqat. Aksiga olib bu odam necha yillar kutganlardan keyin navbatlari kelgan paytda bu odam jonlantirish bo'limida bo'lib qoladi, kasallik tufayligin. Reanimatsiyada yotibdi. Endi tartibga ko'ra bu odamni o'zlari yo'q, men mazam yo'q, bora olmayman degandan keyin rahbariyat o'rniga boshqa odam qo'yish kerak. Odam kirgiziladi reanimatsiyaga. Otaxon, reanimatsiyada yotibsiz, endi hajga navbatingiz keldi, agar shunga rozi bo'lsangiz, o'rningizga boshqa odam jo'natam. Yo'q deydi, men boraman deb turib oladi qaysarlanib. Xullas, mana shu otaxonni olib ketiladi. Shu reisda men ham borman. Endi samolyotga ham butun hali osma ukollar bilan olib chiqilib, o'tkazilib, haliga aravalarda otaxon sal o'zlariga kelib turibdilar. Madinai Munavvaraga yetib bordik. Mehmonxonaga joylashtirildi. Shu joylashtirib otaxon o'tirgan joylarda tavarruf qiladilar u. Shu bilan Madinai Munavvarani Hazreti Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin mescidlerine ab çıkılışke, ab ketiyetken de alamdan unutup kaladılar. Kısmet meseken de, nasip meseken. Şu bilen, ertesi günü gazetede ilan böyle yaptı. Cenaze okuldu, kumuldular. Hamme hayran bu kaldı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ferzendleri kömülgen İbrahim'in kabrige Uzbekistan'ın Qo'qon şehirden kegen palançıyı palançı kömüldü degen malumat ilan kılındı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yadizde bosa 58'e kirgenlerde bitti oğulları alemden ötkenidi. İbrahim degen. Şu bakıya degen kabristan'a kömülgene geldiler. Şunu etrafıge katta katta ulamolar, katta katta shahzodalar iltimos qilib yurishar ekan. Mabodo o'lsak shetga ko'minglar deb. Hech kimga nasib qilmagan ekan, shu odamga nasib qilgan. Oddiy temir yo'lda ishlagan bir odam. Kim biladi? Kim qanaqa oqibat topishini kim biladi? Men Allohning baytida ishlayotgan quruvchilarga, o'sha yerdagi ishchi, hasharchi, hamma xizmatchilarga Allohning yo'lida bir qurbonlik qilib go'shtni shularga yedirishni niyat qildim debdi. Deb keladi betga kelib, demak shu yerda so'yaman shuni, shu yerda chiroyli qilib shu
qurilishga ishchi xizmatchilarga ishlatamiz desam, bu yerdagi bizdagi holatda go'sh bor endi. A uni so'yib tashlamaydi-ku, bor, ishlatish kerak-ku uni avval, yedirib yuborish kerak, isrof bo'ladi-ku. Shuna qilib 3-4 kun kutib qoladi. Natijada u qo'y o'zi bitta qo'y yolg'iz qoladi. Shu bilan shoshma, bu qo'y narsa ham yemayapti, ichmay qo'ydi, o'zi yolg'izligi uchun deb sotib. Pulini olib kelib tashlasa o'tmaydi. Sabab nazr ichida qandoq atalgan bo'lsa, shundoq ijro etilishi shart. Qo'y deb aytganmidingiz? Marhamat, qo'yni so'ying. Mol deb aytganmidingiz? G'oz deb aytganmidingiz? O'rdak deb aytganmidingiz? Marhamat, shuni qiling. U yoqqa bu yoqqa burmang. Birodarlar, qiziq joylari. Allohning baytiga zakot berib bo'lmaydi. Ya'ni zakot puliga masjid qurib bo'lmaydi. Bir, ikkinchisi. Harom xarish narsalarga dan kelgan mablag'ga ham qurib bo'lmaydi. Mumkin emas, umuman mumkin emas. Ha, buni ilgari ham eshitganmiz. Uchinchisi eng asosiysi. Ha, undan nimadan quriladi? Odamlar Alloh yo'lida qilgan qasdlarini sababidan quriladi. Shuni otini nazr deydi. To'g'ri, Qur'oni Karimda masjid quruvchilarning savobi ulkan ekanligi aytilgan, lekin masjid quringlar deb farmon qilinmagan. Bandasi o'zidan o'zi qalbidan chiqarib, Allohim, seni yo'lingda shuni beraman quruvchilarga desa, shuni otini nazr deydi. Demak, nazr qandoq aytilgan bo'lsa, shundoq ijro etilishi shart va zarurdir. Ana yerda bir qiziq narsa yozganlar, shuni e'tiboringizga havola qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Masjidimiz imomidan bir iltimosim bor edi. Xo'jayinim avvallari juda ko'p ilmga berilgan, namoz ro'zani kanda qilmaydigan inson edilar. Hatto kasal bo'lib qolsalar ham namozni kanda qilmasdilar. Hozirgi kunda esa umuman namoz o'qimay qo'ydilar. Juma namozida barcha mu'minlar bilan birgalikda xo'jayinimi haqlariga duo qilib, ularni islom yo'lida mustahkam bo'lishlarini, namoz o'qishlarini Allohdan so'rab berishingizni so'rab qolaman deb iltimos qilganlar. Birodarlar, shunaqa hadislar kelganki, qiyomatga yaqin bir mu'min kechqurun mu'min bo'lib uxlaydi, ertalab kofir bo'lib uyg'onadi deyilgan. Keyin teskarisi ham aytilgan. Kechqurun kofir bo'lib yotib, ertalab mu'min bo'lib uyg'onadi. Hatto yana bitta hadisda mu'minlarning iymoni shunchalar zaif bo'lib ketadiki, xuddi bir yog'ochda turgan, bir cho'pda turgan bir barkka o'xshab qoladi. Shamol u yoqqa essa bu yoqqa o'tib, bu yoqqa essa u yoqqa o'tib, aytilmoqchiki, odamning iymoni susayib qolishi bu bor voqea ekan. Nima demoqchimiz, birodarlar? Birorta odam men o'zim quvvatlikman, o'zim aqllikman, o'zim farosatlikman, shuning uchun namoz o'qiyapman demasin ekan, mumkin emas ekan. Allohim qalbimizga solgani uchun qilayotgan ekanmiz. Allohim qodir etayotgani uchun qilayotgan ekanmiz. Ya'ni Allohdan so'raylik ekan iymonimizni baquvvat bo'lishini. Buni hech kim qilib bera olmaydi, birovning iymonini birov kuchaytira olmaydi. Kitobda aytganki, payg'ambarlarning iymoni bilan mu'minlarning iymoni bir xil degan. Faqat payg'ambarlarning iymoni quvvatli, kuchli degan. Birodarlar, demak, iymon so'lib, susayib qolishi ham bor ekan, iymonni jo'shib, kuchayib ketishi ham bor ekan. Aytmoqchimizki, albatta duo qilamiz. Allohim avvalo bizni iymonimizni kuchli qilsin. Avvalo Alloh taboraka va taolo o'zimizni qadamlarimizni
dinini üstüde sabit etsin. Ondan taşkara, braderler. Bette bir derse yazılgen, kandağı yazgen bu sefer şimdi oku bir hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm domla. Sizden bir iltimas. Şu bir meselege anıqlık kiritip birin. Albatta Kur'an'ı, hadis ve ayetlerge teyengen kaldı. Men köçedeki dostlarımdan cüde katta qarzım var. Mescidimizde azan aytadigan muazzin kelmay qolsa, men azan çakıraman. Gahı gahı da imam kelmay qolsa, imamlikka ham o'tib beraman. Men qo'lim, tilim bilen, ko'zim bilen ve dilim bilen insonlarga azar yetkazib qo'yganman. Meni şu mescidde azan aytishim ve imamlikka o'tishim, menga iqtido qilib qolgan namozxonlarni namoz o'qishlari to'g'rimi? Sizdan iltimos qilib qolgan bo'lardim, shu masalani jamoaga eshitirgan holda javob bersangiz deb iltimos qilganlar. Birodarlar, azon aytish, imomlikka o'tish umuman boshqa masala. Bu yolg'on gapirishlari, odamlarning haqqini yeganlari, odamlarga tilozorlik qilishlari umuman boshqa narsalar. O'rtada bitta masala turadi. Mana shuni tan olib aytyapsiz, odamlarning haqqini yeyish, odamlarni aldash, odamlarni diliga azor yetkazish, tilim bilan, qo'lim bilan azor yetkazganman deb aytyapsiz. Bitta savol. Bu savolni vijdoningizga bering. Shu qilayotgan ishlaringiz halolmi, harommi? Ya'ni yo'q domla, bu qilayotgan ishlarim harom ishlar, noto'g'ri ishlar, men gunohkorman desa shu odam shuni orqasidan iqtido qilsa bo'ladi. Yo'q, men to'g'riman, meni qilayotgan ishim to'g'ri desa, u odam orqasida iqtido qilib bo'lmaydi. Ahli sunna va jamoaning e'tiqodiga ko'ra har qanday fosiq va fojir imomning orqasidan iqtido qilinadi. To u qilayotgan ishini halol sanamagunicha. Buni ko'p aytganmiz. Shunaqa masalalar bo'lgan. Bir imom aroq ichar ekan. Bir qadim zamon bir imom aroq ichar ekan. Shuni orqasidan iqtido qilish to'g'ri bo'ladimi, to'g'ri bo'lmaydimi? O'shanga borib aytilar ekan. Taqsir, bu aroq ichyapsiz ekan, ichayotgan ekansiz yoki aroqni o'zini aytib, yuziga aytib, shu halolmi, harommi deb so'raladi. Yo'q, bu harom, men o'zi bir alkash bo'lib qolganman, shunga mubtalo bo'lib qolganman desa, shuni orqasidan iqtido qilishni durust degan. Shuning uchun birodarlar, biz aytamizki, kitob aytadiki, avvalom azon aytadigan, imomga o'tadigan odamni orasida bo'lishi, odamlarni aldamasligi, odamlarga azor bermasligi, nihoyatda odobga, tartibga, intizomga e'tibor berishi juda ham muhim ekanligi kitoblarda bot ta'kidlangan. Chunki muazzinni maqomi shunaqaki, azon aytadigan odamni maqomi. U azon aytadi, uni hamma taniydi. Ha, sopota. Shu odam yoshlarni yaxshilikka da'vat etishga, yomonlikdan qaytarishga shu odam mas'ul hisoblanadi. Ya'ni sopota nasihat qilsa bo'ladi. Voy bolalar, nima qilyapsizlar? Bu ishinglar noto'g'ri buni bolalar, qilmanglar deyishga haqqi bor. Imomdan tashqari sopotaning haqqi bor. Chunki sopota muazzin ota ichimizdagi hurmatli odam hisoblanadi. Shuning uchun mana shu muazzinlik imomlik sha'nini bulg'aydigan, bunga to'g'ri kelmaydigan odamlarni bunga yaqinlashtirmaslikni shariatimiz tavsiya etadi. Oldimizda turgan imomdan ko'nglimiz ranjib, dilimiz iriydigan holat bo'lmasligi kerak, birodarlar. Bu narsa muhimdir. Alloh barchaga iymon bersin, barchamizga insof bersin. Bosh kiyimni kiyib yurish sunnatdir. Bu hukmidir. Bizning mazhabimizda bosh kiyimni kiyib yurish sunnatdir. Namozdachi, namozda bosh kiyimni kiyib o'qish sunnati muakkadadir. Jon birodarlar, vaqtdan ifoda qilib aytamizki, mana shu masalalar esimizdan chiqmasin.
Mayli bir unutup mu, ya ki bilmezden mi, ya ki bir hapsala bulduk mu? Her halde baş kıyım kime yapmış, çünkü organı kapmış, şundan ihtiyat bulaylık eken. Derra baş kıyımlarımızı kıyvalaylık eken. Kitaplarda, peygamberlerden ötken törtte sünnet var. Oşanda peygamberlerden ötken törtte sünnet degen de, beşte sünnet degen rivayetem kegen. Birincisi, haya dediler, üyet peygamberlerden sünnet. Demek siz biz Hazreti Peygamberimizin ümmetlerine hem sünnet ve ötedi bu. İkincisi, turmuş kurmağlık dediler. Turmuşka çıkışlık, üylenişlik. Üçüncisi, as-sivak dediler, çişini tazeleş dediler, misvak etiş dediler. Törtüncisi, at-ta'atturi, ta'attur deyip atır kılıç, hışboy kılıç. Beşincisi, baş giyim dediler. Albatta salla bo'lishini şart etilmagan. Lekin bosh kiyim kiyishi ta'kidlangan. Shuning uchun jon birodarlar, mana endi bilmaymiz-da, hammamiz ham onadan bilib tug'ilmadik. Sekin-sekin eshitib, birov aytib, sal ogohlantirib, esimizga solib turish kerak bizni. Shuning uchun fursatdan foydalanib, siz azizlar va barchamizni bosh kiyimimizni unutmaslikka chaqirar edim. Betta Dallolni haqida yozganlar aytadilarki, qisqaroq aytganda, bomdoddan keyin mol bozorga boraman, mol bozordan mol olaman, molni olib o'sha bozorni o'zida ustiga foyda qo'yib sotaman. Shuni hukmi haqida so'raganlar. Birodarlar, bitta bozorni ichida, bitta hududni ichida bir joydan ikkinchi joyga olib borib sotish joizdir. Faqat uni normasi bor. 10%dan oshirilmaydi. Ikkinchi sharti uni boshqa joydan olib kelganman deb aytmaydi. Aks holda harom qilib qo'yadi. Bitta bozorda sotishni o'zini me'yori bordir. 10%dan oshirilmaydi. İkinciden onu başka joydan olib keldim deb e'lon qilolmaydi. Agar o bitta bozorni o'zida olib sotib pul qilayotgan bo'lsa, Allohni bergani o'sha bo'ladi. Uni ham hamma qila olmaydi. Bizga o'xshagan-ku, men bozorga kirishga toqati yo'q. Ammo o'shnaqa odamlarning hojatini chiqaradi. Bir qurbonlik kerakmi, boshqa kerakmi? Darrov u aytgan pulini beradi, olib ketadi, foydada qoladi. Faqat betdagi gap yolg'on haqida gap ketadi. Hozirgilar shu darajaga boribdiki, shu gaplar quloqimizga kiradiki, birovni bir xaridorni olib kelgan molni ushlab, boylab qo'yib, uni birovni atrofiga yo'latmasdan yoki sherikchilik asosida ular 5-6ta o'ziga o'xshaganlarni topib olib, shu kelishgan holda haligini bechorani iloji boricha molini pastga uryapti, sotayotganda iloji boricha baland narxda sotayapti. Endi shunga yarasha hayoti ham o'shanga yarasha endi. Qarab turing endi. Qancha foyda ko'rdingiz? 1 million, 2 million. Hisoblab ko'rsangiz, uni topayotgan puliga u tuvagi ham tilladan bo'lib ketish kerak. Yo'q. Aksincha, xoruzor, chunki baraka yo'q, chunki insof yo'q. Sabab chetda. Allohim insof tavfiq bersin. Iloho Allohim o'zi to'g'ri yo'llarga boshlab qo'ysin. Birodarlar, olib sotuvchi tijoratchini yomonlab bo'lmaydi. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan: "Men bilan sodiq savdogar jannatda shundoqmiz" dedilar. Ko'rsatkich barmoqlari bilan o'rta barmoqlarini birlashtirdilar degan hadis kelgan. "Men bilan rostgo'y savdogar shundoqmiz" degan hadis kelgan. Shuning uchun olib sotuvchi odam to'g'risida yomon fikrni aytib bo'lmaydi. İlla me'yori bordir. Ba'zi ulamo bitta bozorda harom deganlari bor, ba'zi ulamo makruh deganlari bor. Bu to'g'risida alohida gaplar bor. Mana yerda bir narsa aytayaptilarki, Alloh sizu bizdan barchamizdan rozi bo'lsin deganlar. Savolim, hozirgi kundagi o'zlarini salafiyman deyayotgan ba'zi birodarlarimiz ortlaridan namoz o'qisak bo'ladimi?
ular imomlikka o'tsalar ularni e'tiqodida maturudiylar adashgan, benamoz kofir, yana paypoqqa mas tortib namoz o'qishar ekan. Ularga ko'p tushuntirdik, hidoyat Allohdan, lekin undaylar oramizda ham uchrab turibdi. Ular bilan munosabatimiz qanday bo'lish kerak? Birodarlar, o'zini salafiyman deb e'lon qilayotganini men bilmayman, unaqasini eshitmadim hali. Mumkin bordir. Endi bo'lsa-chi? Bo'lsa musulmon deb qaraymiz. Orqasidan namoz durustdir. Orqasidan namoz o'qish durustdir. Lekin bitta gap bor. Paypoqqa mas tortayotgan bo'lsa betahorat deb qaraladi. Paypoqqa mas tortayotgan bo'lsa betahorat deb qaraladi. Shu jihatidan imomligi durust emas bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, biz aytamizki, ilm o'qigan, fiqh o'qigan, aqoid o'qigan, odob o'qigan ulug' ekan, faloniyman, tuguniyman degan yaxshi emas ekan. Jon birodarlar. Zero fiqhda ham, aqoidda ham hadis bilan oyatlar gapiriladi. O ahli sunna va jamoani kufrda ayblamoqliq yo'q, yo'q. Inshaalloh Alloh taboraka va taolo barchamizga tavfiq bersin. Bu mavzu juda katta mavzu, inshaalloh bunga bir qaytamiz.